Haydang, haydang aka. Shu yigitga bitta yordam qilay. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom aka. Yaxshimisiz? Mana. Yo'q, aka, dollar olmayman men. От души ukam. Yo'q, aka, dollar emas, so'm beravering, so'm. Kallang ishlayaptimi? Haqiqiy dollar, ma ol. Aka, nima dollar bo'lganda ham menga so'm bering, so'mdan zo'ri yo'q. Gap yo'q ukam. Bo'ldi. Hamyonim to'rida so'nggi pulimsan, yevroyu dollardan ming bor zo'rimsan. Qadring bilib bilmay pulim gohida, qul qilib bo'lgansan bizni azaldan. Seni topish uchun tinmay chopaman, shunday qilib qarzlarimni yopaman. Dollar kursi sendan baland bo'lsa ham, so'mdan zo'ri yo'qligin tan olaman. So'mdan zo'ri yo'q, so'mdan zo'ri yo'q, seni topishni oson yo'li yo'q. Kimning puli ko'p, kimda vabshi yo'q. Puling ko'pmi, demak seni do'sting ko'p. 就我这个爱真的，这个dollar，这个专家，这个yuan，你们不是也还饿真的我，其他不做过二是，这么中单就是有上吧，这买过这中单就是有，谢谢，这是我们啊这，好吧。 Plastikka tushsa tamom oyligim, bir sekundda yechar bankir do'stlarim. Ko'rish boru ishlatmoq yo'q, na qilay, qachon pullar sanab charchar qo'llarim. Puling bo'lsa любой joyda yorasan, boylar qo'lida doim sarsonasan. Dunyoning pullari bo'lsin bir tomon, sen men uchun doimo legendasan. So'mdan zo'ri yo'q, puldan zo'ri yo'q, ishlamay topishni vabshi yo'li yo'q. Sizdan zo'ri yo'q, bizdan zo'ri yo'q, sog' bo'p tursak pul topishni yo'li ko'p. Yeah bro, what do you need? Dollar or maybe euro? Короче, so'mdan zo'r yo'q, jigar.